Parij 2020 Olimpiyadası devam etdi. Boks bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Hasanboy Do'smatov 2 karra Olimpiya o'yinlari chempioni sharafiga muyassar bo'lgan ilk o'zbek bokschisiga aylandi. Hamyurtimiz biroz avval yakunlangan chempionlik jangida mezbon bokschi Bilal Bennamani mag'lub etib, delegatsiyamizga Parij 2020 yozgi Olimpiya o'yinlarining oltin medalini taqdim etdi. Albatta, alhamdulillah, bu uchun barcha meni shu 2 karra Olimpiya chempioni bo'lishga yordam bergan o'zbekimiz xalqiga, prezidentimizga va murabbiylarimga, Ziyoddin Taganboyev, Sulton Qilichev, Rahmatjon va Kubin Sidrnerlarimiz bor. Hammasiga rahmat aytaman. Allohga shukr, men nima uchun boksdan ketmadim? Allohga shukr, shu 2 karra Olimpiya chempioni bo'lish uchun men boksda edim va ularni uddaladim. Barchaga rahmat. Yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat, tezkor munosabat, o'zingizni ring qirolidek his eting. Boks bo'yicha o'smirlar olimpiadasi g'olibi, jahon chempioni Abdumalik Xalakov Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlarining finaliga yo'llanma oldi. 57 kg vazn toifasida ishtirok etayotgan yurtdoshimiz yarim finalda avstraliyalik Charli Seniorni mag'lubiyatga uchratib, 10 avgust kuni chempionlik uchun ringga ko'tariladigan bo'ldi. Ulug'bek Rashitov Olimpiya o'yinlarining 2 karra g'olibligiga erishgan birinchi o'zbek taekvondochi sifatida o'z nomini sportimiz solnomasiga muhrlab qo'ymoqda. 68 kg vazn toifasida ishtirok etgan yurtdoshimiz finalda Yordaniyalik Zaid Karamni 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratib, oltin medalga sazovor bo'ldi. Всем ассаламу алейкум, родной Узбекистан. Я безумно счастлив и безумно горд, что я родился в нашей стране. Хочу поблагодарить нашего уважаемого президента за созданные все условия, благодаря которым есть просто все возможности, чтобы побеждать. Хочу всем всему нашему народу сказать, что просто максимально чувствовалась ваша поддержка. Я вас всех очень сильно люблю. Мам, пап, Мариш, вы для меня все. Я чувствовал вас каждую свою секунду. Я вас очень сильно люблю. Скоро уже приеду домой. Badiiy gimnastika bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Taxmin Ikromovaning Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi chiqishi nihoyasiga yetdi. Yurtdoshimiz bugun kechgan ko'p kurash yo'nalishining saralash bosqichida 126.400 ochko jamg'arishga erishdi. Bu yakunda 14-chi natija bo'ldi. Afsuski, ushbu ko'rsatkich final dasturi uchun kamlik qildi va Ikrom va joriy Olimpiadadagi ishtirokini yakunladi. Zamonaviy 5 kurash bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Alisa Fahruddinova bugungi bellashuvlarni tugatdi. Qilichbozlik bo'yicha kechgan bahslarda sportchimiz 220 ball jamg'arishga erishdi. Endi u 10 avgust kuni yarim finalning B guruh vakillari orasida ishtirokini davom ettiradi. Erkin kurashchimiz Javrail Shafiyev bugun Shohsupaga ko'tarilish uchun kurashadi. Chorak finalda ham yurtimizni mag'lub etgan bolgariyalik Magomed Ramazanov final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Endi Shafiyev bugun o'tish bosqichida gilamga chiqadi. Terma jamoamiz a'zosiga kanadalik Alex Moore raqiblik qiladi. Erkin kurashchimiz G'ulomjon Abdullayev yarim final bahsida gilamga chiqdi. 57 kg vazn toifasida ishtirok etayotgan yurtdoshimiz murosasiz kechgan kurashda amerikalik Spencer Lee'ga imkoniyatni boy berdi. Endi u bugun kechki dasturda bronza medal uchun bellashadi. Bo'lajak bahsda G'ulomjonga faqat va faqat omad tilaymiz. Kanoichimiz Nilfar Zokirov Parij 2024 yozgi Olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini tugatdi. Chorak finalda startga chiqqan hamyurtimiz 200 metr masofaga kechgan kurashda o'z guruhida 3-chi bo'lib marraga yetib keldi. Afsuski, bu Zokirovaga yarim final yo'llanmasi uchun kamlik qildi. O'ylaymizki, yakun biz uchun o'ta muvaffaqiyatli bo'ladi. Sportchilarimizga omad tilab qolamiz. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud.